Toru çizgilerinin paralellik alamatı. Mana çizmada iki ta A ve B toru çizgiler berilgen. Yaşıl rangda. Ve ularını üçüncü bir toru çizgi kesip ötüyaptı. Bu toru çizgi kesuvçi deb yuritiladi. Bu kök rangda ko'rsatilgan. Hop. Endi savol. A ve B toru çizgilerinin paralelligini qanday bilsek bo'ladi? Bularda buni belgi alomati bormi? Buni mana bu yerdagi 8 ta burchak orqali aytish mumkinmi? Ya'ni quyidagi burchaklar. Biz u yuqorida ham 1 2 3 4 dan va hokazo 8 gacha belgilab chiqdik. Mana shu burchaklar yordamida biz A va B to'g'ri chizig'larini paralelligini aytib bera olamizmi yoki yo'qmi? Bir osonroq yo'li bormi yoki yo'qmi? Ha, bor. Buni aytib berish mumkin. Biz hozir shu paralellik alomatini keltiramiz. Buning uchun 1 dan 4 gacha belgilangan burchaklardan ixtiyoriy bitta burchak olamiz. 5 dan 8 gacha bo'lgan burchaklardan ham ixtiyoriy bitta burchak olamiz. Alfa burchak 1 dan 4 gacha belgilangan burchaklardan birortasi bo'lsin. Beta burchak 5 dan 8 gacha bo'lgan burchaklardan birortasi bo'lsin. Agar alfa betaga teng bo'lsa, u holda A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa parallel bo'ladi. Shunday qilib, demak, birinchi 4 ta burchakdan ixtiyoriy bitta burchak oldik. Keyingi 4 ta burchakdan 5 va 8, 5 dan 8 gacha belgilangan burchaklardan bitta burchak oldik. Birinchi olingan burchak ikkinchi olingan burchakka teng bo'lsa, u holda A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa parallel bo'ladi. Misol ko'ramiz. Mana quyidagi burchaklarni qaraylik. Ikkalasi ham bir-biriga teng. Birinchisi 1/4 ta burchakdan olingan, ikkinchisi 2/4 ta burchakdan olingan. Ular teng. Teng bo'lganligi uchun A va B to'g'ri chiziq bir-biriga parallel bo'ladi. Ya'ni A parallel B bo'ladi. Chunki mana bu ikkita burchak bir-biriga teng bo'ldi. Ikkinchi misol. Mana burchaklarni ko'ramiz. Bu yerda ham ikkita burchak ko'rsatilgan va ular bir-biriga teng. Birinchisi, birinchi burchak 1/4 ta burchakdan olingan, ya'ni A to'g'ri chizig'ining kesuvchi bilan kesishgandan hosil bo'lgan burchaklardan biri. Ikkinchisi, B to'g'ri chizig'ining kesuvchi bilan kesishgan burchaklardan biri. Bir teng bo'lganligi sababli, yuqorida aytganimizga ko'ra, A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa parallel bo'ladi. Xo'p, agar bu yerda biz birinchi alfa burchak beta burchakka teng bo'lsa, A parallel B bo'ladi deb aytdik. Xo'p, alfa betaga teng bo'lmasa-chi? U holda biz boshqa yo'lni, boshqacha yo'l tutamiz. Yana shu 8 ta burchakni qaraymiz. Agar A alfa betaga teng bo'lmasa, u holda alfa qo'shi beta 180 gradusga teng bo'ladimi? Buni tekshiramiz. Agar 180 gradusga teng bo'lsa, u holda A parallel B bo'ladi. Ya'ni A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa parallel bo'ladi. Xo'p, demak biz ikkita shartni tekshirar ekanmiz. Demak, mana bu 1/4 ta burchakdan bitta burchak oldik, alfa bilan belgiladik. Keyingi 4 ta burchakdan bitta burchak oldik, uni beta bilan belgiladik. Keyin ularni burchaklarini taqqoslaymiz. Burchaklar teng bo'lsa, A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa parallel. Teng bo'lmasa, u holda ularni qo'shib ko'ramiz. Qo'shganimizda 180 gradus chiqsa, unda ham A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa parallel. Uchinchi hol bo'lishi mumkin. Alfa betaga teng emas. Ularni qo'shganda 180 gradus ham chiqmaydi. U holda A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa parallel bo'lmaydi. Xo'p, misol ko'ramiz. Misol, mana bu yerda 1/4 ta burchakning bittasi 60 gradus, 2/4 ta burchakning bittasi 120 gradus. A va B to'g'ri chiziqlar parallel bo'ladimi? Xo'p, ular tengmi oldin tekshirib ko'raylik. Teng emas. Xo'p, endi qo'shib ko'raylik ularni. 180 gradus chiqadimi? Chiqadi. 120 gradusga
60 gradusunu koysak, 180 gradus buladı. Demek, A doğru çizik, B doğru çizikka paralel. Bak, ikinci misal. Bana da çizmada ikide burçak tasvirlengen. Birinci törtte burçayının bittası 122 gradus keteyin. İkinci törtte burçayının bittası 58 gradus keteyin. A doğru çizik, B doğru çizikka paralel buladı mı? Bunun için yine yukarıdaki alamatını tekşiramız. Birinci, ular teyin mi degen savolga cevap beramiz. Teyin emas. 58 gradus, 122 gradusga teyin emas. O halda ikincisiga o'tamiz. Ularni qo'shsak 180 gradus chiqadimi? Qani qo'shib ko'raylik. 180 gradus chiqadi. Yig'indisi 180 gradus. O halda A to'g'ri chiziq B to'g'ri chiziqqa paralel bo'ladi.